Bosaymi? My menu. Salom barchaga bola. Bugun sizlar bilan man Maki va Shock Gaming bo'ladi. Bugun biza Shock kanaliga Ace Horror o'yinidan video joylaymiz. Video qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosish esingizdan chiqmasin. Va Shock aka, Shock salom qo'yib, salomlashib qo'ying, короче. Assalomu alaykum, братуха lar. Bugungi videolarimizda biz aytib o'tilgandek Ace Horror o'yinida o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Ace Horror o'yinida birinchi videomizda ko'rgan bo'lsalaringizdek, hamma bilsa kerak. Chichor edingiz. Ha? Men o'tgandim o'sha etapdan. Yo, yo, yo. Men pastda edim, to'g'risi qolib ketdim. Ну, lekin siz anongi horrorga tutilib ketdingiz. Ace Horror menimcha aytish shart emas, hamma bilsa kerak. Nima maqsadda? Juda ko'p YouTube'da videolari ham bor. Ну, lekin o'zbekchasi juda kam. Boya video olgandik, ana o'yinda baland ovozi juda baland bo'ldi. Undan oldingi ham oldin ham video olgandik. U Короче, ovozsiz bo'lib qoldi. ovozsiz bo'lib qoldi. Tushunganlaringdek. Tushib yuborgan kim bu gal? To'g'risini Maki ayting. Maki ko't. Voy jallo. Erkak bo'ling endi. Maki ko't deganlar kommentariyaga ko't deb yozsin. Mani obunachilarim kommentga yozsin. Shok ko't deb. Nima qilamiz? Kittin deb yozsin. Voy apa, voy apa. Kirib kelsa Voy, borib, voy, kirib voy, ketsa. Nima edi bu? Oppoq chiroyli ekanmi? Просто tanasi yo'q ekanmi? Pastga pastga tushib ketadi, tushmadi. Tushib ketdim bu yerdan. Yo'q, yo'q, yo'q. Men tushdim pastga. Aa, run, run, run. Sog' Ha. tutildik, tutildik, 100% tutildik. E, Tutilmabmiz? tushyapti biz izimizga. Tutildik. Men tutilmadim. Xonaga. Tutilmadim men, tutilmadim. Es horroringga ham tupurdim betiga. O'yindan qo'rqmasdan endi meni. 3 2 1. Tamam. Kel, orqangga kel. Yo'q, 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 o'lasan, o'lasan. Meni ololmadi yangi. Qo'l uzatdim ololmadi. Voy, ozgina. Ozgina, ozgina qo'ydi. Siz chiqib ket. Nima tursa eshik ochilar ekan. Shuni oling. Kel, kel shu. Yo'q, keldi. Keldi. Ey, ey, ey. Eshik ochish namuncha qiyin. Hazillashib. Ha, xarita nima ekan? Так, короче, bu chizma. Professional arxitektur. Ko'rdingmi? Nima? Man hozir ko'rdim, eshik chalib. Oy. O kirib ketsa o'tgan Ha, tepaga chiqyapti, oy. o'tgan galgi video qanday bo'ldi? Esingdami? O'tgan galgimiz ancha bo'ldi videoga. Bir Короче, ancha bo'ldi. U eshik ochiq qolib ketdi. Yaxshi cho'r bo'ldik lekin. Aman bu toksik. O degan ana bilan trend. O'shada Reaksiyalar ham чётко bo'ldi lekin. Chalallab bir-birimizni tepib, urib. Короче, necha tep, yo'q. Pastga tushyapti, voy mol. Sog' Falokat bizga keladi. Aynan bizga keladi. Chunki bizni berganimiz ko'rdi u yoqimsa. Voy mol. Voy, kirdi, kirdi. Kirmadi. Yordiga, Ace Horror'ga tupurdim keldi. Yonda biz izimizga o'tdi bu. Kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Qolsang keladi, mana bu o'rtadagi blokdan aylanib keladi. To'g'ri, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Like bosib, kommentariyaga ko't so'zni yoziring, yozib qoldiringlar. Men ko'tman deb yozib qoldiring. Ye jalot, nima bo'ldi hozir? Labada bo'ldi. Qotdi, qotdi. Так, так, birga bo'lishimiz kerak o'yin oxirigacha. O'yin oxiri, ja o'yin oxirigacha. Biz o'yin obunachilar. Bilamiz, bilamiz. Sizlarni Siz obunachilarsiniz. E, sen obunachilar. Sen o'zi. Давай, bosamiz. Obuna, like bosmagan. Nimaga bizni oldimizga tushyapti? Voy, блядь. Qiz bola u, ikkovimiz o'g'ilganamiz. Voy! U осуждай, осуждай, осуждай. Да, да, да. Давай. Sen короче, negr kal o'g'il bo'lsang, borgin. Kallardagi, kallardagi qaymoq bo'ladi de. Rostdan qaymoq bo'ladi. Yo'q, ko'rib qoldi sochini. Ko'zi ko'z qolmadi, to'rtta ko'z dedik. Senga ham yo'qmi? Men to'rtta bo'ladi. Ketadimi yo'qmi? Qoch, yo'q, yo'q. Oy! Oy! Ko'rdingmi? Blin, nima Oy! qilyapsan? Ey, ochma, ochma. Borma. Esi. Bildi da o'zi beragimizda. Qasding ko'zingga qarab, voy voy voy. E, o'tirib qoldim. Mana Murod. Sen bo'yingdan kichkina ekan. Bakanasan. Ko'zni. To'xta, to'xta. Ko'zni dahshat eslatdi ko'zni. To'xta, uzoqroq tur, sal uzoqroq. Qara, qara, qara. Qara. Bakanasi. Trend Ket, olamiz. ket, ket. Trend olamiz. Ketdimi, ketdimi? Bosamiz, bosamiz. Nechinchi etajga ketgan? Bilmadim. Bundan avval biz Uchinchi etajga ketgan. Aytgancha bundan avval biz 2 marta bu o'yinni tugatdik. Ikkinchi etajga chiqib. Sen avval kelding, hadi o'tib ketding keyin. Tez ham topib olsa o'tib ketding. 43 sekundda keyin tezlik. Yana ket. O'g'li! O'tib ketdi. Kirmadi. Go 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 go. Tepaga chiqib ketgan yo'qmi? Birinchi etajga. Qaytib chiqib ketman birozda. Beshoq. Qaytib chiqib Yo'q, tepasi jim, jimjitlik. Men bitta. Mana shu xonada o'zida 9 ta bor. Ishonaman. Bu xonaga. Och buni ham. Izimdan yurish shart emasda. Tepa kitob ustiga. Bitta ham bitta bor. Bitta men to'rttalab turardi-ku. Endi unchalik pastlash kerak emasdi o'yinda, ha? Bolta yo'qmi? Nima bor? Ya, 20 ta bo'lsa ochilardi. yo'q, bolta emas. Bolta yo'q, chiqmadi. Endi bor edi. Keldi, keldi, yo'q. Voy! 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 Kirdimi? Voy! Kirdimi? Yo'q! Voy. Nima bo'lgan zapsda ko'radi? Nima bo'lgan zapsda ko'rasan? Yo'q! Jallod. Voy! Ishon bor, basharan sasha shekilli. Shay, sha qaram, u ham qarab, shu orqaga ketdim. O'pishga ulgurdingmi? Voy, бля. Men aytdim, negrlarga qiziqadi u. Biz oqmiz, oppoqqina. Ko'z bormi? Sen negrsan yo'q. Ko'zni ishlat. Voy, yuragim. Ko'tingga tushdim yurak. Bu mani ko'z bor ekan bu chekka. Shu yerda o'ziga 20 ta olib ketishimiz kerak lekin. Tualetda bormi? Bor ekan, tualetda eshigida bir Keldi, keldi. Voy. Jallod. Yo'q. Nima bo'ldi? Ikkita ko'zim bor, uchta bo'ldi. Bitta xonani ichidan ikkita chiqib turgan ko'z. 3 ta qoldi. Просто oldimizdan o'tib ketdimi? Hozir? Ha, pastga tushib ketdi. Yo'q, seni olding. Yapti ko'z, men. Ya, o'la. Qo'rqitma. Men seni yoningga keldim. Nima? Kelishimdan oldin. Qo'rqmasin shu brachka ham. Ko'rdi. Uchinchi etajga chiqdi, shoh qaldi. Men seni olding bu xonaga keldim. Bitta, bitta. Arra mana. Ikkinchi etaj yuribdi. Keldi. Ketdik arasi bor xonaga. Eshigi teshik xonaga. Короче. Arra bilan o'tadigan xonagami? Ha. Teleport qildingmi? Yo'q. Bo'ldi mana. Tugadi. Keldingmi arra bilan o'tadiganga? Ha. Och tez. Iye. Men seniki ham hisoblanar ekan. Человек паук-misan? Qanaqa bo'lyapti? Chiq. Ikkinchi etajda. Mol, endi ketma. Yo'q, uchinchi etajga chiqdi. Ketdik, ketdik, ketdik. Eng xavfli etaj mana shu ikkinchi etaj. Eng xavflisi. Kel. Kel yugurishimiz. Ko'r sen. Yetdik. Qara jigarlar, bu o'yin kanal tarixida birinchi marta Reaksiyaga boy o'yin. Yo'q, birinchi marta o'yin tugadi. Video shu joyga tugaydi. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Ровно 10 minut bo'libdi. Barchaga xayr. Kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha.